Bu dunyoning azobidan qochish mumkin, baliq bo'lib qarmog'idan qochish mumkin, yo'llar topib har yog'idan qochish mumkin, ammo ajal kelganida qocholmaysan. Bir kun ajal kelganida qocholmaysan. Kibr qilma, kibr asli shaytondandir. Shukr qilgin, shukr mag'zi iymondandir. Maqtanishlar, tovlanishlar vaqtinchadir, bir kun kafan kiyganingda yecholmaysan.